Soatlab qilsa, hech nima bo'lmaydi manda, реально. Ha, кончать qilmay, кончать qilmaysan. Кончать Agar qilmaysan. Bundan pastga tushib, bor yo'g'i 2 minut или 3 minut, все. Man уже tugayman. Nimada? Mana qara, sababini aytaman senga. Seni klitoring borki, klitoring. Klitoring. Klitoring juda balandda ekanda. Va, например, qadrdon, man ko'rsatib beraman. Mana. Mana, mana, mana devorga chizib ko'rsatib beraman, og'ajonlar, qaranglar. Qizlar, sizlar ham, agar sizlarga ham shunaqa bo'lsa, sizlarning klitorlaring yuqoriga bo'ladi. Chunki ishqalanish bo'lmagandan keyin ishqalanish ayol kishi tasholmaydi. Ishqalanish bo'lishi kerak klitorga. Birinchi ayol kishini kayf berayotgan joyi o'sha somsani klitori bo'ladi. Qara hozir. Somsang, mana men kamerani orqaga qilay. Kamerani. Am tursiz. Mana bu seni somsang. Qara. Kirdi chiqdi bo'ladi. Kirdi chiqdi. Mana man bu siyasan. Mana bu klitor, qara, mana bu klitor, qara. Endi, допустим, ne xunukroq chizdim. Qara. Mana. Seni mana bu kirdi chiqdi bo'layotgan joy bilan klitorni orasi juda uzoq. Bir xilaga shunday bo'ladi. Agar mana bu klitor sal pastroqqa bo'lsa, ana kirgan vaqtida через klitor ishqalanadida, ko'rmor kirgan vaqt ko'rmor. Через klitor kiradida, sen tashlaysan. Hozir seniki faqat mana senga kirayotgan narsa bu yoqqa boryapti, man klitorga чувство yo'q. Keyin senga tepada mana kelyapti boyagi amiyalaq yigiting, mana qara, mana bunday kelyapti, mana kelyaptida, bunday bunday bo'lyaptida, mana bu yerda tez o'ynatyapti. Bularni ko'rasizlar. Tez o'ynatyapti. Boshdan O'shaning uchun.